Xabaringiz bor, shu kunlarda yurtimizning barcha hududlari bo'ylab yangilanayotgan konstitutsiyaning mazmun mohiyatiga bag'ishlangan targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Xorazm Ma'mun Akademiyasida aynan shu mavzuda o'tkazilgan davra suhbati tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. Mamlakat, millat va xalq sifatida keyingi qadamlarni tashlash uchun muhim sanalgan jarayon bu konstitutsiyaviy islohotlar bilan bog'liq. Ta'lim olishga, bilim egallashga berilgan imkoniyat bu bizning ifodalangan huquqimiz. Ilmiy o'rganishlar, tadqiqotlar bilim egalarining salohiyatini yuzaga chiqarishga, muhimi vatan ravnaqi yo'lida xizmat qilishga undaydi. Xorazm Ma'mun Akademiyasida o'tkazilgan davra suhbatida olimlar tomonidan bildirilgan fikrlar ana shu maqsadni to'laqonli o'zida ifodaladi. Asosiy qomusimiz 128 moddadan 155 moddaga oshayotgani va 65% butunlay yangilanayotgani bu xalqimizni yana ham quvontirdi. Chunki biz avval davlat, jamiyat, inson tizimida faoliyat yuritgan bo'lsak, yashagan bo'lsak, asosiy qomusimiz endilikda inson, jamiyat va davlat tizimida faoliyat yuritishni, yashashni eng asosiy bir dastur qilib olmoqda. Ta'kidlash lozimki, Xorazm Ma'mun Akademiyasining qayta tashkil etilishi ilm ahli uchun keng imkoniyatlar eshigini ochdi. O'zbekistonning ilmiy salohiyatini yuksaltirish, Xorazmning tarixi, madaniyati, boy madaniy merosini chuqur o'rganish va butun dunyoga tatbiq etishda akademiya xodimlarining ham munosib hissasi bor. Bu yerdagi mavjud sharoit va olimlarga berilgan imkoniyat yangi O'zbekistonda ilm-fan rivojida alohida o'rin tutadi.